Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlarga Samandarbek. Bugun 21-mart, Navruz bayramida mana shu bir akamizni tug'ilgan kunlari ekan. Tabriklashib yetib keldik. Bular sizlarga musofirda yurgan akamiz nomidan kelyapmiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Angor tumani Qaraqirdamiz, hurmatli obunachilar. Hozir dadasini tabriklash uchun kiramiz. Agar sizda ham taklif bo'lsa, albatta ekrandan chiqqan telefon raqamga murojaat qilishingiz mumkin. Unda biz boshladik. Qani ketdik. Turibman qaddim kerib g'urur toqoyasida, yurubman davrim surib dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzorun gulsullarim, ko'kka yetar qo'llarim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech sunmadim dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida yashnadim hech sunmadim dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida yashnadim hech sunmadim dadamni soyasida. Assalomu alaykum. Yaxshi ustozlar, kayfiyat yaxshimisiz? Bayramlaringiz bilan, charchamayapsizlarmi? Bizlar musofirda yurgan farzandingizdan otajonim degan kabatalov keldik. Sizga Qur'oni Karim kitoblarini o'tib boraylik, ham arab ham o'zbek tarjima qilingan. Tagida esa joy namozlari, o'qirmonlari, kitoblari bor. Mana shu sizga topshiramiz o'g'lingizdan odam. Marhamat. Qabul qilasiz. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'ra olmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'ra olmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Yuladi yurakdagi armonlar, nafasidan ufquradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar, men otamdan boyman chunki otam bor. O'g'lim bor deb ko'ksini kerib yursinlar, mehnatlarin rohatini ko'rsinlar. Onam bilan birga davrani sursinlar, men otamdan olmayman chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'ra olmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Men otamdan boyman chunki otam bor. Tortam sizga. Hayotingizda mana torta shirin bo'lsin farzandlaringiz nomidan. Yarim tunda og'risam, bir zot dardimni bildim. Mushbarim munisam, onam qo'ng'iroq qildi. Tushimga kiribsan deb, sal og'rib qolibsan deb, hayholda yuribsan deb, onam qo'ng'iroq qildi. Yor do'sting gardizi, faqat onam g'amim yer. Bolam omonmisan deb, onam qo'ng'iroq qildi. Yor do'sting gardizi, faqat onam g'amim yer. Bolam omonmisan deb, onam qo'ng'iroq qildi. Yilda bir yuz ko'rmadim, nega yo'qlab qo'ymadim? Qo'ng'iroq ham qilmadim, onam qo'ng'iroq qildi. So'zlari yo'talgan ovoz, dardda qilmas e'tiroz. Meni o'ylaydi xolos, onam qo'ng'iroq qildi. Yor do'sting dardizi, faqat onam g'amim yer. Bolam omonmisan deb, onam qo'ng'iroq qildi. Uyalib ketdim axir, yoshlandi ikki ko'zim. Bo'g'zimdan chiqmas so'zim, onam qo'ng'iroq qildi. So'rab ma'lu holimni, turmushimni, karimni, qizim deydi yarimni, onam
telefonni sindiray, men yoniga ulguray, men yoniga yuguray. Onam qo'ng'iroq qildi, men yoniga yuguray, onam qo'ng'iroq qildi. Farzandingizga aytolmagan gaplaringiz bo'lsa, marhamat aytib qo'ysangiz, biz yetkazib qo'yamiz sizga omad. Barcha musofirda yurganlarga uzoq umr, baxt saodat. Nima kim niyati bo'lsa, tilagi bo'lsa, niyatiga yetib yursin. Yigit quruq aytmasin deydi, quruq aytmasin, hammasi sog' bo'lsin. Bayram oldi, ayamga ham jannat tomonidan gullarni olib keldik. Bayramda onalarni tabriklab kelib degan uchun marhamat. Otam hoji qilaman jannat onam foyda otamning duoida menga ey ruh foyda onam hoji qilaman otam hoji qilaman Rahmat, rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar. Mana rahmat. Musafir yurtning noni qattiq, tuprog'i og'ir. Sakkiz oy qor tilmas, tilmaydi yomg'ir. Osmonga dod solib faryod aytamiz. Do'stlarim vatanga qachon qaytamiz? Do'stlarim vatanga qachon qaytamiz? Güvenlik olsun şu musafirde yürgen oğlumuz. Opa singil, aka ukkalar, hamazı omar. Demek ki niyet olsa niyetine yetsin, sağ salamat olsun. Arzu havaslarını. Allah amin. Tuşlu hatı zemlik olsun. Hemişe şu musafir yurtta yürgen oğul farzatlarımız hemişe omatını versin, nasip olsa, kırık kaçmasın. Hemişe sağ salamat ve oynayıp kılıp, cikletlerini kollap kullanabilsin.